Assalomu alaykum qadrli do'stlar, barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida. Dastlab O'zbekiston 2022-yilgi Osiyo Kubogiga mezbonlik qiladi. Vadim Abramov Oston Spartakka qaytishga loyiq ekanligini isbotlashi lozim. Erling Holland qaysi holatda boshqa jamoaga o'tadi? Bobur Abduxoliqov ruhda yangi Shatskix bo'la oladimi? Manchester City De Bruyne borasidagi takliflarni ko'rib chiqmaydi. Abbosbek Maxstaliyev Istiqlolga qaytdi. Real Mbappe va Holland bilan shartnoma imzolasa, 852 million yevro yo'qotadi. Islom Ismoilov ketma-ket nomdor jamoalar bilan o'ynashimiz bizga bosim o'tkaza olmaydi. Sergio Aguero uchun 4 jamoa kurashmoqda. Neftchi klubi logotipi 16 kun ichida ikkinchi bor o'zgartirildi. O'zbekiston 2022-yilgi Osiyo Kubogiga mezbonlik qiladi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi Osiyo futbol konfederatsiyasi bilan yirik xalqaro turnirlarga mezbonlik qilish bo'yicha hamkorlikni davom ettiradi. Xabaringiz bor, UEFA 2022-yilgi U23 Osiyo Kubogi O'zbekistonda qabul qilish bo'yicha OFKga so'rovnoma yuborgandi. UEFA mutaxassislari mazkur chempionatni mamlakatimizda o'tkazish bo'yicha tender jarayoniga doir zaruriy hujjatlarni OFK vakillariga taqdim etishdi va ko'plab muzokaralarni olib borishdi. Natijada Osiyo futbol konfederatsiyasi U23 Osiyo Kubogi 2022 bellashuvlarini yurtimiz yashil maydonlarida bo'lib o'tishiga rozilik bildirdi. 2013 yildan buyon tashkil etib kelinayotgan ushbu musobaqada hozirga qadar O'zbekiston, Janubiy Koreya, Yaponiya va Iroq U23 terma jamoalari bosh sovrinni qo'lga kiritgan. Vadim Abramov Oston Spartakka qaytishga loyiq ekanligini isbotlashi lozim. O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Vadim Abramov ijara asosida Spartakdan UFAga o'tgan Oston O'runov haqida fikr bildirdi. Barchasi futbolchining Spartakdan ketishigacha yetib bordi. Gazizov ketganidan keyin Oston borasidagi xabarlar ham kamayib ketdi. Agarda u UFAda o'yin amaliyotiga ega bo'lsa, qaytish yaxshi ish bo'lardi. Barcha futbolchida pasayish davri bo'lib turadi. Hamma gap futbolchining o'zida, u o'z o'yinlari orqali Spartakka qaytishga loyiqligini isbotlashi lozim. Bunday holatlar juda ko'p bo'lgan, dedi Abramov. Erling Holland qaysi holatda boshqa jamoaga o'tadi? Dortmundning Borussiya klubi hujumchisi Erling Holland yozgi transfer mavsumida jamoasini o'zgartirishi mumkin. Daily Start nashrining xabariga ko'ra, norvegiyalik futbolchi haftasiga 347 ming yevro maosh bilan 5 yillik shartnoma taklif qiladigan klub tarkibiga borib qo'shilishga tayyor. Ta'kidlanishicha, 20 yoshli forvardga Manchester United, Manchester City va Chelsea jamoalari qiziqish bildirgan. Transfermarket portali Holland'ning transferi bahosini 110 million yevroga baholadi. Uning Borussiya bilan amaldagi shartnomasi 2024 yilning yanvar oyida yakuniga yetadi. Mazkur bitimda shunday band bor: futbolchi 2022 yilning yozida boshqa klub tarkibiga o'tishini xohlasa, arilar rahbariyati Holland'ni 78,5 million yevro evaziga qo'yib yuborishga majbur. Bobur Abduxoliqov ruhda yangi Shatskix bo'la oladimi? Kuni kecha o'zbekistonlik hujumchi Bobur Abduxoliqovning Ukraina Premier Ligasi vakili bo'lgan Rux jamoasiga ko'chib o'tganini xabar qilgandik. Va nihoyat uzoq kutilgan transfer amalga oshdi. Boburga Ukrainadan tashqari Sloveniya, Rossiya, Saudiya Arabistoni, Iroq, Qatar kabi chempionatlarda ham chorlovlar bo'lgan. Osiyo klublari futbolchimizga katta mablag' taklif qilganiga qaramasdan Bobur Yevropa chempionatlarida to'p surishni istadi va yakunda Ukrainaning Rux jamoasi variantida to'xtaldi. Barchangizga ma'lum, mazkur klubda o'z vaqtida ham yurtimiz O'zbekiston milliy terma jamoasining eng yaxshi to'purari Maksim Shatskix to'p tepgan. Shuning uchun ham Ukraina futbolining Bobur Abduxoliqovdan umidlari katta. Manchester City De Bruyne borasidagi takliflarni ko'rib chiqmaydi. Manchester City yozda Kevin De Bruyne'ni sotmoqchi emas. Shaharliklar belgiyalik futbolchi borasida bo'ladigan har qanday taklifga rad javobini beradi. Ayni paytda klub va futbolchi shartnomani uzaytirish bo'yicha muzokaralar olib borishmoqda. 29 yoshli futbolchining shartnomasi 2023 yilgacha amal qiladi. Abbosbek Maxstaliyev Istiqlolga qaytdi. Istiqlol jamoasi tarkibni kuchaytirishda davom etadi. Yangi mavsumga yangi safda tayyorgarlik ko'rayotgan Abbos Maxstaliyev sobiq jamoasi Istiqlol safiga kelib qo'shildi. Bu haqida klub matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash joiz, yarim himoyachi bunga qadar Paxtakor, Neftchi, Navbahor, Yangiyer, Surxon kabi jamoalarda to'p tepgan. Futbolchi uchun Istiqlol jamoasi begona emas, u o'tgan mavsumning katta qismini shu jamoada o'tkazgandi. Real Mbappe va Holland bilan shartnoma imzolasa,
852 million euro yo'qotadi. Ta'kidlanishicha, ikkala futbolchining transferi Realga 300 million euroga tushishi mumkin, har biri 150 milliondan. Bundan tashqari, fransiyalik futbolchining yillik maoshi 72 million euro. Norvegiyalik forvardniki esa 20 million euro bo'ladi. Agar ikkala futbolchi bilan 6 yillik shartnoma imzolansa, qirollik klubi umumiy hisobda 852 million euro yo'qotadi. Islom Ismoilov: ketma-ket nomdor jamoalar bilan o'ynashimiz bizga bosim o'tkaza olmaydi. Yangi mavsumga qur'a tashlash marosimidan so'ng Turon jamoasi bosh murabbiyi Islom Ismoilov fikrlarini bildirdi. Istaymizmi yo'qmi, barcha jamoalar bilan mavsum davomida to'qnash kelamiz. Quvonarli jihati, birinchi turda raqibimizni o'z maydonimizda qabul qilamiz. Bu bizga qo'shimcha kuch berishi shubhasiz. Taqvimga ko'ra ketma-ket nomdor jamoalarga qarshi maydonga chiqamiz. Shu tomoni biroz qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Lekin bu narsa bosim o'tkaza olmaydi yoki qo'rqitmaydi. Har bir uchrashuvda g'alaba qozonib, muxlislarimizni xursand qilishga harakat qilamiz, dedi Turon bosh murabbiyi Islom Ismoilov. Serxio Aguero uchun 4 jamoa kurashmoqda. El Chiringuito xabariga ko'ra, futbolchining agenti bilan Real, Barcelona, Juventus va Inter kabi jamoalarning vakillari muzokaralar olib borishgan. Eslatib o'tamiz, futbolchining shaharliklar bilan shartnomasi yozda yakuniga yetadi. Hozircha tomonlar uni uzaytirish borasida gaplashib olishmagan. Aguero ushbu mavsumda City tarkibida 9 o'yinda qatnashib, 2 gol urdi. Neftchi klubi logotipi 16 kun ichida ikkinchi bor o'zgartirildi. 5-fevral kuni Farg'onaning Neftchi klubi logotipi o'zgargandi. 21-fevral kuni klub matbuot xizmati logotip yana o'zgarganini e'lon qildi. Barchaga ma'lumki, 2021 yil futbol mavsumi uchun yangilangan klub logotipi taqdim etilgandi va bu logotip ko'pchilikning noroziligiga sabab bo'lgandi. Shu masalaga yechim topish maqsadida klub bazasida muxlislar va futbol rasmiylari o'rtasida yig'ilish bo'lib o'tdi. Yangi logotip yuzasidan muxlislar, jurnalistlar va jamoatchilikning e'tirozlari o'rganib chiqildi. Yig'ilishda klubning barcha ma'muriy xodimlari va faxriy muxlislar ishtirok etdi. Yig'ilishda qabul qilingan qarorga ko'ra, klubning yangi logotipi tanlab olindi va bir ovozdan ma'qullandi. Bizda hozircha shular, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling. Aloldinga Jeparovga uzatildi. Hasanov. Server Jeparov gol! 2-1. Qani bu golga nima deysiz? O'yindan tashqari holat deya olmaysiz. Xo'p, oldingi ishlatdi deya olmaysiz. Endi nima qilasiz? 2-1. Daqiqasida terma jamoamiz sardori raqiblar darvozasini ishg'ol qildi. Jasur Hasanov to'pni serverga qulay tarzda uzatdi va Jeparov Osiyo Kubogi 2011 final bosqichida to'p urarlar peshqadamlari